يا أيها الذين آمنوا لا تتقوا يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد المجاهدين وعلى آله وأصحابه عليهم أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدرلك عزيز قرنداشlarım Müminlerge nida namlıq dersimizin 3. kısmısı Allah Subhanahu ve Taala'nın Sure Bakara'nın 254. ayetinde bizni çağırgan Ya eyyuhellezine amenu enfiqu mimma razaqnakum min qabli en ye'tiye yevmun la bey'un fihi ve la khullah ve la şefa'ah vel kafirune humuz zalimun degan sözü de buladı. Aziz Müslümanlar, Allah Subhanahu ve Taala bu çağrıqda bizning en büyük ve en şereflik bolgan süptimiz iman süpti bilen ey mağa işengen cennetni davzahni badab tuğan bu hayatning hisobı badab tuğan ve bu hayatta dunyoga bikaga kelib yana o'z dunyodan bikaga ketidi degan safsata ve bundaq falsafalarni inkor qilib yashagan har bir narsa hikmat bilan maqsad bilan o'rinlashtirgan deb tunigan aziz muhtaram bandalarim degan bu go'zal sifat bilan Allah Subhanahu ve Taala biz mümin musulmonlarga yana bu hayot yo'lida bir taklif, vazifa ve imani mas'uliyat ortida aziz birodar. Allah Subhanahu ve Taala hammamizni dunyoga imtihon uchun akagan bo'lg'achqa Allah bandalariga beradigan atolarini hammaga o'xshash bermagan. Bazısını ilim bilen, bazısını akıl bilen, bazısını iktisat bilen, bazısını güzellik bilen, yana bazısını başka Allah özü urullaştırgan nimet ve ulug'luq bilen Allah Teala onu nimetlendirgen. Mana bugünkü dersimizde Allah Subhanahu ve Taala'nın cemiyetimizde en mühim şəxslər hesablanadigan ve katta məsuliyyətini götürüvatqan, onun nurgulluğan işlağa ega buluşu ve onu üstüge elişi talep kılıngan bir türlük şəxslər, yani iqtisadi saha, bayvatçilərə Allah Subhanahu ve Taala iman süpti bilen nida qilib deydi ki enfiqu qo'linglardagi iqtisodni chiqim qilinglar dedi. Aziz birodarlar, Allah Subhanahu ve Taala bu yerda chiqim qiladigan narsani demidi yoki qo'linglardagi molni yoki pulni demidi. Allah sizge ne bergen bolsa, bazenlerge akıl verdi, bazenlerge öy verdi, bazenlerge iktisat verdi. Onun türü her xil türlerde, bazenlerge 100 avro verdi. Allah nemi bergen bolsa, şu bergen neslinin özünü çıkırış, yani onu ihtiyaclık bolgan urullarga sarf etiş ve başkalarga berişke Allah bu yerde
taklif qiladi aziz birodarlar. Mimma razaqnakum, o sizlarni biz chiqiringlar, ishlatinglar va uni tasarruf qilinglar degan narsa aslida u bizning seliga bergan narsa, o bizning rizqimiz dedi Allah. Biz berdik uni. Uning egisi biz. Ve sen yavatkan, kiyiyatkan, paydalanayotgan, jug'layotgan, to'playotgan, onundan faxrlanayotgan, o orqali turmushimni yaxshi deb o'tkazayotgan bu kishilarga Alloh taolo birinchi eslatdiki, bu bizning. Biz sana bergan deydi Alloh taolo. Mana buni chiqim qilinglar deydi. Mana buni Allah subhanahu va taala biz mu'minlarga eslatish uchun Sura Baqaraning biz mu'minlarga eslatish uchun yeni bir oyat-i karimada Sura Hadidning "Fallazina amanu minkum va anfaqu lahum ajrun kabir" yani "Va anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fih" deydi. Buni shu oyatdami Allah sizlarni uningda o'rin basar qilgan. Ya'ni bular buni qandoq ishlatadi, buni qo'liga bersak, buni qandoq chiqim qiladi, qandoq igi bo'ladi deb vakil qilib turib, sizlarni buningga mas'uliyat egisi qilib turib, sizlarning qo'linglarda qilgan narsani sizlar chiqim qilinglar deb Alloh subhanahu va taolo buyurdi. Shuning uchun birinci, her bir mu'min özünün qo'lidagi narsani, o Allah'ın nimetlerinden ne mi bolsun? İlim bolsun, onu Allah berdi. İktisat bolsun, onu Allah berdi. Balı bolsun, onu Allah berdi. Akıl bolsun, onu Allah berdi. Her bir narsani Allah bergen narsalardan onu Allah'ın yolunda işletish ve onundan Allah'ın yolunda çıkarım kılış, o bir imanın talebi, imanın takazzası, o Allah'a kulçuluk kılıdığın kulçulukның mesuliyeti birodarlar. Şunun için bugün dünyada qarasak, neçe milyar insanların içinde türlük insanlar bolsunmu, ama Allah'ın nezrinde insanların türü iki xil bo'ladi. Birinci türü Allah subhanahu ve taala bergen nimetlerini Allah'tan da bilgen. Allah meni bu nimetlerden faydalanıp durup onu özünün yoluga işletishga ve öz joyida sarf etishga Allah meni amanet egisi qilgan. Ben bu arqali özümnin, Rabbimnin aldidagi imtihanimni beraman. İlim arqali imtihan beraman, iqtisod arqali imtihan beraman, oila arqali imtihan beraman, bala arqali imtihan beraman deb turib, g'aflatda qolmasdan uni o'ziga loyiq ravishda, o'ziga loyiq shaklda muomala qilgan mana bu bir turkum insonlar bor. Bu onun sifati mu'min, o Allah'ın qo'li, o Allah subhanahu va taoloning la ilaha ya ayyuhallazina amanu degan nidoga muvaffaq bo'lgan kishilar. Yeni birisi bo'lsa qo'lidagini, o'zidagini va o'zining igidochiligidagini Allah subhanahu va taolodan bilmagan yoki Allohdan da bilsimi, amma onu Allah buyurgan yolları işletishga yetersizlik qilgan, Allah'ın buyruqlariga bo'ysunmagan, manhajlariga amal qilmagan kishilar. Mana bu nidodan xoli bo'lgan kishilar birodarlar. Alloh taolo bu yerda chiqim qiladigan o'rinning gapini qilmadi. Yeni bir oyatda Allah subhanahu va taolo nima deydi desa, وَأَنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ deb Sura Baqaraning 195. oyatida Allah'ın yolunda özənglərinin mallarını, iqtisadlarını chiqim qilinglar dedi. Demek Allah'ın yolu Allah razı bulunduğun yol,
cihat yolu, ilim ma'rifatni tarqitish yo'li, ilim ma'rifat bilan musulmonlarni tarbiyalash yo'li, ilim ma'rifat orqali Allohni, payg'ambarni tunimaydiganlarni haqqa chaqirish yo'li va Allohning yo'liga kirgan musulmon bo'lib yashagan kishilarning har turli moddiy jihatdagi qiyinchiliklarni hal qilish yo'li. Mana bu yo'l hammasi Allohning yo'li aziz birodarlar. Shuning uchun iqtisod mana bugungi kunda bir jamiyatning, davlatning va bir jamoatning, oilaning, hatto bir shaxsning mavjud bo'lish va taraqqiy qilishdagi asosli omillari. Bugun yaxshilik yo'llarining 99% mana bu iqtisodga bog'liq. Allah subhanahu va taolo bütün insonlarning rizqini taqsim qilgan zot. Allah subhanahu va taolo barliq insonlarning rizqiga ega bo'lgan zot. Va ma min dabbatin fil arz illa alallohi rizquha va ya'lamu mustaqarraha va mustawda'aha. Allah Teala deydi, zemin üstüdeki mijilavatkan canlıq her kandak mahlukның, o insan bolsun ve başka her kandak türdeki mahluk bolsun, onun demesiga rizqiga Allah ega, Allah kafil. Nedi yaşaydı, nedi ölüdü, nimi yeydi, bununla Allah ega bununla. Allah ega. Ama Allah subhanahu ve taala cemiyette birini aciz, birini yoksuz, birini kesel, birini kembag'al qildi. Bunda qilishning sababi şu iqtisod bergan kishilarni ana shu kishilarga hajlang, shundoq yaxshilik yo'llariga ishlating va ininga kapillik qiling deyish orqali Allah ularni mağa boysunamdı sunmamdı. Mening bergen ne'metimga shukr qilamdı qilmamdı. Meni bu orqali yad etamdi yad etmamdi deb Allah subhanahu va taolo sinash uchun aziz birodarlar. Shuning uchun tarixdan beri har qanday bir jamiyatda o jamiyatning iqtisod egalari har vaqt o jamiyatning yetim yesir, g'arib g'urba, aciz ve Allah yolunda ketadigan her kandak iqtisodlarga mana bu kishilar mas'ul bo'ladi. Agar bir yaxshilik yo'llari o sababli to'silib qolgan bo'lsa, yoki qilininsiz qolgan bo'lsa, musulmonlar o tarafdan ajizlikka tushib, agar uning beshiga bir musibat, bir ig'ir kun, ya zulm, ya yurt makonlaridan qo'g'lab chiqarish, ya diniy e'tiqodini to'g'ri tushunib, Rabbiga haqiqiy layoqda Rabbi rozi bo'lgudek yashash imkonidan mahrum bo'lgan bo'lsa, ana o kishilarning mas'uliyati ana shu qo'liga Alloh iqtisod bergan kishilardan so'z qilinadi birodarlar. Shuning uchun iman mana bu jamiyatga kafillik qilish, jamiyatga ega bo'lish, jamiyatning har qaysi sohalariga mas'ul bo'lishdan iborat. Bu mas'uliyatni doim namoz o'qishga bog'lab o'tirib qo'ygan. İslamda Allah ibodat qilish bilan ota-onaga yaxshilik qilish bir o'rinda so'zlangan bo'lsa, namoz o'qish bilan zakat berish, ya'ni yaxshilik kishilarga yaxshilik qilish bu o'xshash bir o'rinda so'zlangan aziz birodarlar. Mana Alloh deydi, buning oqibatini so'zlab, "Vala tulqu bi aydikum ila tahluka." Sizlar o'zinglarni halokatga tashlamanglar deydi. O'zinglarni halokatga tashlamanglar. Bu o'zini halokatga tashlash musulmonlarning ehtiyoji bo'lgan vaqtning o'zida o'zining qo'lidagi iqtisodi, o'zidagi ilm, o'zidagi imkoniyatni shuni hal qilish uchun ishlatmagan, uningga bexillik qilgan, har turli xatarlar kelarmi, musibatlar kelarmi, yo men buningga berivsam men och qolamanmi deb bu yo'lga sarf qilmagan odamlar o'zini halokatga tashlagan kishilar bular. Xorliqqa, zulmga, istiqbolining yo'qilishiga, dünyada mahkumlikqa tashlagan kishilar deb Alloh taolo bu oyatda bizga bayon qildi. Mana bu oyatni ba'zi tabi'inlar tushuntirib,
islom aziz bo'lgan va kengaygan, musulmonlar amin bo'lgan vaqtda endi mana biz bugun islom uchun urush qilibmiz, islom uchun xizmat qilibmiz, nurg'un jafolarni tortibmiz. Bugun endi biz tijoratlarimizga ko'ngil bo'lib, iqtisodlarimizga alohida ahamiyat berib, bu sohani taraqqiy qildirlar deb jihodni tashlashga niyat qilgan chaqda Alloh subhanahu va taolo bu oyatni tushirish orqali sizlar bu niyatni qilmanglar deb Allah Teala bu özünün halakatga taşlamanglar degan, yani xorliqqa taşlamanglar degan tavil qilgan aziz birodarlar. Buni shunday tafsir qilgan. Yeni bir turkum tabiinlar va bu oyatni tushundirganlar va la tulqu bi aydikum ila tahluka degan oyatni sening qo'lingdagi iqtisodga, mol dunyoga yaxshilik urullari ehtiyojli bo'lsa, sen buni o'zingning manfaatini bayashat turmuşunu yoki kelgusi istiqbolingni o'ylab, o'zingning dunyodagi manfaatini o'ylab, u sohani tashlab qo'yganlikning o'zi halokatga tashlaganlik degan. Birodarlar, bugun qarayli, islom dunyosiga qarayli, musulmonlar olimiga qarayli, o'zimizning jamiyatimizga qarayli. Musulmonlar mana o'zining istiqboli uchun, kelgusisi uchun iqtisodlarini sarf qilmay, o'zining atrofidagi yaxshilik o'rinlarga masjid soladigan, da'vatlarni taqdidigan, kitoblarni bosadigan, Allohning yo'lida Allohning kalimasining ustun bo'lish uchun urush qiladigan har turli ehtiyojli sohalarga shuning haqqini bermaganlik uchun Allah subhanahu va taolo mana bugun qo'llarimizdagi iqtisodni tortib olish orqali, qo'llarimizdagi imkoniyatdan ayirish orqali bizlarni bu halokatning qanday bo'ladiganligini bizga bildirib qo'ydi. Allah bu oyatning oxirida va ahsinu yaxshilik qilinglar deydi. Haqiqatan Allah yaxshilik qilg'uvchi kishilarni yaxshi ko'radi deb bayon qildi. Yana Allah Teala bir oyatda atuhum min malillahi allazi atakum deydi. Sizlar ularga Allah'ның melidan beringlar. U qo'linglardagi mal Allohning meli o. Sizlarni Allah Teala shu mal bilan sinash uchun bergan. Qo'ldagi malni sinash uchun bergan, imtihon qilish uchun bergan. Sizlarga shu malni Allah bergan, sizlar u malni yana Allohning yo'lida xarjlanglar va uningga beringlar deydi Allah Teala. Demak, bu Allohning yo'lida iqtisodlarimizni sarf qiladigan aciz g'arib g'urbalarning yo'lda iqtisodlarimizni sarf qiladigan ishga kelgan chaqda bu iqtisodlarimizni ayib olish va buningga qo'limizni yig'ib olish mana bu iymon bilan munosabatlik masala birodarlar. Payg'ambarim ma amana bi man bata va huwa shab'an va jaruhu jav'an degan. Mana iymon etgan hisoblanmaydi. O'zi to'q, g'ami yo'q, ko'ngli xush yotgan, qo'shnisi och, qo'shnisi ehtiyojli, qo'shnisi qiyinchilikda yotgan kishi menga iymon etgan hisoblanmaydi dedi. Demak, bir mu'min o'zining qo'shnisiga kuyinishi, qo'shnisining qo'siqi, qo'shnisining kiyimi, qo'shnisining qiyinchiligi, qo'shnisining dadi, qo'shnisining ahvoliga ko'ngil bilmagan, uningdan xabar olmagan, uning g'amini yemagan, uning ahvoli nadin nagicha buningga mas'ul bo'lmagan kishi mana bu iymonning komil iymon etmagan bo'ladi deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni bayon qildi. Allah mana bizni bu oyatda anfiqu dedi. Mana cho'qim iqtisod egalarini, mol dunyo egalarini bu jamiyatga ega bo'linglar. Jamiyatdagi har turli sohalarga ega bo'linglar. Qo'linglarni yig'ib olmanglar va u yerdan sizlar o'zinglarning mas'uliyatini unutib qolmanglar. Dedi Allah subhanahu va taolo. Bir kishi Allah'ның yo'lida iqtisod topgan bo'lsa, u bir mujohid o. Men mana bu iqtisodim orqali
cihatni taraqqiy qildiraman, bu iqtisodim orqali ilmni taraqqiy qildiraman, iqtisodim orqali olimni tarbiya qilaman, iqtisodim orqali masjid solaman, iqtisodim orqali solih yetishgan avlodlarni yetishtiraman, iqtisodim orqali jamiyatdagi turli g'arib g'urba ojizlarga ega chiqaman, jamiyatda yaxshilikning yo'llariga sarf qilaman deb tepib, shu yo'lda jafo chekkan bo'lsa, u bir mujohid, u bir Alloh subhanahu va taoloning dinidagi eng afzal kishi aziz birodarlar. Shuning uchun Alloh subhanahu va taoloning nazarida insonlar ikki turlik bo'ladi. Birinchi tur Allohni tunigan, o'zining hayotini, harakatini, molini, iqtisodini hammani Allohning yo'li bilan kontrol qilgan, Allohning yo'li bilan idora qilgan, Allohning bandalarga yaxshilik qilgan va Allohning azobidan salomat qilib dunyo va oxiratda baxt saodatga erishgan kishilar bo'ladi. Mana Alloh subhanahu va taolo sura Laylida fa amma man a'ta wattaqa va saddaqa bil husna dedi. Mana bu yerdami fa amma man a'ta Allohning yo'lida bergan iqtisodini bergan vattaqa taqvolik qilgan. Bir ish taqvolikning yo'li bu. Chunki mening qo'limdagi Allohning bo'ldi, Allohning yo'lida bergan ekanman, Alloh menga cho'qim beradi. Mening berganimni Rabbim unutmaydi, Rabbim biladi. Rabbimning va'dasi anfiq yabna adam yunfaq alayk. Ey odamning bolalari, sen qo'lingdagini ishlat, chiqim qilgin, qo'rqmagin, men sana yetkazib beraman. Men sana uning o'rnini to'liqlab beraman. Men sana uning o'rnini to'ldirib beraman degan Rabbim deb mushuninga ishongan kishi mana bu taqvo. Va saddaqa bil husna, la ilaha illalloh degan kalimaga ishongan, jannatga ishongan kishi deb Alloh subhanahu va taolo mana bu so'zida la ilaha illalloh ishongan kishining biladiganligini bizga bayon qildi. Aziz birodarlar, demak o'zining hayotini Alloh subhanahu va taoloning yo'lida bilishga qurib chiqqan, vaqtini u yo'lda bergan, iqtisodini u yo'lda bergan, hayotini u yo'lda bergan, mol mulkini u yo'lda bergan, o'zining so'zlarini u yo'lda bergan va avlodlarini u yo'lda bergan, Allohning yo'lida o'zining hayotini birish ustiga qurib chiqqan, shundoq yetilgan, shundoq yetildirgan, davomliq dinning mas'uliyatini uzildirmasdan epmangan kishi bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo u kishi uchun hamma narsani jannatga kirish uchun manfaatli qilib o'rlashtirdi, birodarlar. Bu Allohning va'dasi bu. Alloh deydi-ya, shu oyatning oxirisida fasanuyassiruhu lil yusra, biz uning yo'lini, biz uni degan uning yo'lini jannat uchun osonlashtirib o'tamiz deydi. Demak, Alloh yo'lida birish jannatning yo'lining osonlashishi uchun, iymonning lazzatini tetish uchun bu. Mana bu birinchi tur bu. Bu her qandaq jamiyatda batur bu. Her qandaq jamiyatda batur birodarlar bu. Shunlashqa musulmon topqanda beraman demasdan her kuni bo'lsa 1 lira bo'lsin yoki 10 lira bo'lsin sadaqa qilmagan hayoti kuni bo'lmas lozim. Musulmon shundaq bir odatni yetildirish kerak. Islom mana la ilaha illalloh degan kalimaga ishongan kishilarni o'zining hayotini bu yo'lda bilishga chaqiryapti. Aziz birodarlar, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga iymon etganni shundoq boy zot edi. Iqtisodlari ko'p edi. Arab zaminida eng mashhur tijoratli shaxs edi.
Ama Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anh özünün iktisadını şu Mekke cemiyetinde la ilahe illallah deganlik üçün azaplangan, zulüm tartkan, şu yolda ağır günde kalgan Müslümanlar üçün işletdi. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anh 7 tane kulunu Allah yolda azat kılıverdi. Bilal radhiyallahu anh azat kılıverdi. Nurgulluğan azap astıda kalıvatkan kullarını setiviliş arkalık mana bu azaptın Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anh kutuldu de. Demek bu İslam'ın yolu bu birodarlar. Bugün qo'shnilarimiz aç qilayotgan, atroflarimiz aç qilayotgan nurg'un yaxshilikning yo'llari iqtisod sababli to'xtab kelayotgan, iqtisodga muhtoj sababli jihad taraqqiy qilmagan, ilm taraqqiy qilmagan, avlod taraqqiy qilmagan, jamiyat taraqqiy qilmagan mushunda bir vaqtda o'z iqtisodlarini uningdan ayab, o'z iqtisodlarini o'zining istiqboli uchun, oilasining istiqboli uchun sarf qilaman deb yurgan kishilar Allah'ның nezredeki ya eyyuhellezine amenu degan bu şereflik nidaga erişenmeydiğin işlerdi birodarlar. Mana bunun eriş için hayatımızı bir iş üstüge kurup çıkışımız gerek. Bu Allah'ның yolunda çıkım kılış en yaxşı ticaret bu. Allah Teala meselul lezine yunfikun emvalahum fi sabilillah kemeseli habbetin enbetet seb'a senabil fi kulli sunbiletin mi'atu habbe vallahu yuzaifu limen yeşâ dedi. Xuddi bunu bir misal kılıp Allah'ның yolunda bir tal danni çıkım kılgan kişinin misali xuddi bir dixan bulup o dixan bir tal danni tuprağı taştısa o dandın 7 tane baş ünüp 7 başının her birisi 100'dün başını danını tutkan neticede bir tal baş bir tal dan 700 danga aylangan kişinin misalığı okşaydı dedi. Ey karındaşlar bir dirhem yani bir lira pulunu Allah yolunu haclap onu 700 hissege köpeyçini xalamaydigan, 700 hisse ecir elişini xalamaydigan kim var? Allah tehi vallahu yuzaifu limen yeşâ. Allah xalagan kişilerge bunundan mı artık bunundan mı ziyade bunu mu bu sanını katlıvıdır Allah Teala deydi. Xalagan kişilerge Allah sanını katlıvıdır. Allah'ın nezri san yok. Allah'ın nezrinde adet yok. Allah'ın nezrinde hesap yok aziz birodarlar. Bu hesap fakat seni biladigan matematiklik hesap bu. Allah Subhanahu ve Teala mana bunu bizge tushundirish uchun 700'dün desa ama Allah hesapsız biladi. Vallahu vasi'un alim. Allah deydi bu yerda Allah'ın fazli keng basi biralaydi. Bilgichi kimga shundaq yuqori beradiganligini Allah bilgichi deydi. Mana bu türünü Allah Subhanahu ve Teala mana shundaq sifatladi. Hatta menzellezi yuqridullaha qardan hasanan fayudaifahu lah deydi. Kim Allah'a qarz berib turdi? Kim Allah'a qarz berib turdi deydi. Allah'ın yolida xarjlagan pulni Allah mana berilgan qarz deydi. Hemmimiz bilamiz ki kimga qarz bersak uni chuqum tutish, uni elish, uningdan surish qilish va uni qaytarish huquqimiz bor. Demak ki sen Allah yo'lida xarjlading, uni qaytarib olaysan, uni qo'langa olaysan, uning mukofotini nah ko'ralaysan deydi. Aziz birodarlar, biz mana bu sifatni ya ayyuhallazina amanu degan bu sifatni bir o'ylanib baxshimiz kerak. Bugun iqtisod ana shunda ummatga ehtiyojli bo'ladigan anfiqu hajlanglar deydikan, ammo menda yo'q. Bo'lgan bo'lsa hajlaydim. Menda bo'lmaganlik uchun hajlayamdim deydiganning o'rniga buni iqtisodni tepish va iqtisodga ega bo'lish va iqtisodning yo'li iqtisod tepish uchun har qanday jafo tortish bu ham ibodat bu. Bu ham ajri bu ham jihad bu birodarlar bu. Shuning uchun musulmon namurat
yo'qsiz, kambag'al bo'lmaslik lozim. Bugun davlatlar, jamiyatlar, jamoatlar bo'lsin, hammasi o'zining iqtisodiy yo'qligi sababli uni kim kontrol qilyapti? Kim ega bo'lyapti? Bu kishilar o'zining iqtisodi bo'lmaganligi sababli iymonini iqtisodga sotayotgan, e'tiqodini iqtisodga sotayotgan, izzatini iqtisodga sotayotgan, millatini iqtisodga sotayotgan, vijdonini iqtisodga sotayotgan, hatto o'zining sharafini, nomusini iqtisodga sotayotgan birodarlar. Mana Allah subhanahu va taolaning nazridagi ikkinchi tur Allohdan xabarsiz bo'lib, Allohning yo'lidan chiqib, kishilarga yaxshilik qiladiganlarning o'rnida yomonlik qilib, dunyoda baxtsiz va dunyo oxirat halok bo'lgan kishilar bu. Allah subhanahu va taolo mana bu yerda nima deydi? Va amma man bakhila واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره لليسرى. Qo'lidagi malga baxillik qilgan, vastag'na shu mal bilan o'zini behojat hisoblab, mening hech kimga ehtiyojim yo'q, qarzim yo'q, boshqalarga berish mas'uliyat mening ustimda emas. Men xolisam ba'sam bo'ladi, xolimasam ba'misam bo'ladi. Uning bilan mening ishim yo'q deb jamiyatidan, jamoatidan, millatidan, xalqidan o'zini behojat hisoblab, biring, chiqim qiling, haqqi ega bo'ling degan bu la ilaha illalloh kalimasiga inkor qilgan kishi fasanuyassiruhu lil usra deydi Alloh taolo. Mana bu kishining yo'lini biz davzax uchun osonlashtirib qo'yamiz deydi. Çünkü o davzaxning yo'lini tanladi. Mana Alloh taolo bu yerda yo'lni ikki qildi aziz birodarlar. Birinchi yo'l Allohga ishinib, Allohning belgilamasi bo'yicha yashash va o'zining hayotini bilish ustiga qurib chiqish. Ve özünün hayatını mesuliyeti üçün, mecburiyeti üçün ve özünün şu cemiyette, şu devrede yaşavatkan haletinde onun dini, itikadı ve cemiyeti nemini talep kılsa şunu bir iş için yaşayan kişiler. İkinci, onu inkar kılış, onundan bir haber buluş, onun olan benim işim yok deyip yaşaş. Mana bu türdeki kişiler. Bunun yolu ayrım ve bunun akıbeti hem ayrılmaz buradarlar. Şuna Allah subhanahu ve taala mana bu ikinci yolunu tanlagan kişilerge deydi ve yusiruna ala deydi ve ma yughni anhu maluhu iza taradda deydi. Onun meli o davzaqqa tushgan chaqida, oqibatga tushib qolgan chaqida asqatmaydi deydi. Mana bugun meli asqatmidi, iqtisodi asqatmidi. Men kesel olsam iktisadım ba davalını alayman. Men tutulup kalsam iktisadım ba kutulu alayman. Men xatarga yol aqsam iktisadım ba saqlana alayman. Men düşmanlarga ne aldıya alayman iktisadım ba onundan mı hem özümni müdafaa qila alayman degan kishilar mana ko'rib baqaylayki iqtisod asqatmadi aziz birodarlar. Qiyomat kunida ham iqtisod asqatmaydi. Allah deydi وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ اِذَا تَرَدَّى. Bana bu kolumuzdaki iktisat Allah esqatmedi dedi. Esqatmaydı. Şunun için bu iktisatını amanet bilişimiz lazım. Allah Teala yeni bir ayet-i kerimede لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sizler cennetke erişemezler. Dünyada izzetke, hürlükke, dünyada hakiki insandek yaşaşka, düşmenden kutulup kadircem buluşka, özenlerinin hayatıga özenli hucu buluşka erişemezler. Hatta tunfiku. Ta ki sizler özenli yaxşı görgen nesini
ana shunga erishish yo'lida chiqim qilmoqchilik deydi. Hayotingni, iqtisodingni, avlodingni, obro'yingni, har narsangni u yo'lda atamagan, qurban qilmagan, uning uchun voz kechmaganga qadar sizlar bunga erishamaslar dedi Alloh taolo. Demak, har bir narsaning badali bor. Jannatning mu bir puli bor o'taydigan. İzzetning mu pulusi bor o'taydigan. Ulug'liqning mu pulusi bor o'taydigan. Xotirjamlikning mu pulusi bor o'taydigan. Iymonning mu pulusi bor o'taydigan. Mo'minlikning mu pulusi bor o'taydigan. Sizlar mana buning badalini to'lab, uning pulisini ado qilgan chaqda andin keyin sizlar bu sifatlarga, bu natijalarga erishasizlar deb Alloh subhanahu va taolo mana bu qonuniyatni o'tirib qo'ydi. Demek bu enfiku kaçandın burun min qabli en ye'tiyekum yevmun la bey'un fih deydi. Kaçandın burun min qabli en ye'tiye yevm bir gün kiliştin burun la bey'un fih soğuduluş yok o günde. Sizler o günde soğuduluşup meni qutuldurup koysunuz, meni çıkırıp koysunuz. Meni bu azaptan saqlab qalsangiz ya bu düşmanlikdan saqlab qalsangiz men sizga mundaq pul beray deb savdolash qilib bo'lmaydigan bir kun bor aldinglar deydi Alloh taolo. Alloh bilan savdolash qilib bo'lmaydi birodarlar. Qiyomat kundagi dovzaxning malayikalari bilan savdolash qilib bo'lmaydi. Allohning oldiga ap ketadigan o'lim farishtalari bilan savdolash qilib bo'lmaydi. Ana o ölüm firiştisi kelganda, ana Allah'ın azabı kelgan chaqda hech bir inson savdolaşmaydi. Wala shafa'a, wala khulla do'stlik asqatmaydi o kunda deydi. Wala shafaat asqatmaydi. Mana bu kun kirishdan burun dunyoda inson 3 narsaga esiladi qutulib qolishda. Biri do'stlikqa, o mening do'stim, yakınım deb tunuydu yoki mening do'stimning yakini ekan uning bir 100 tanglama odam salama o'ttirga yoki bir uning bir yakini chiqib qoladi deydi. Yana birisi savdo satiq. Alloh deydi, hech narsa qatmaydi bu yerda deydi. Faqat do'stlikmi, shafaatmi, ilim setimmi asqatmaydigan bu yerda o'zingni qutuldirish uchun mana bu dunyoda haq yo'lida, izzat yo'lida hajlagan iqtisoding asqatadi. Alloh yo'lida chiqirgan mol mulking asqatadi va o'zingning ustiga tushgan mas'uliyatni ado qilish yo'lida özünün hayatının Rabbin bergen nimetlerini bir işin asqatadi deb Alloh taolo bu yer bayon qildi. Demek mana shundoq bir kunning borligi bilan Alloh bizga xabar berib, shu kun kelishdan burun sizlar bu iqtisodinglarni sarf qilinglar deydi Alloh taolo. Val kafiruna humuz zalimun. Alloh bergen ne'matga tangan, uning shukrisini ado qilmagan kişiler ular zalim oldu. Bu ayet gerçi Allah'ın yolundaki zakatı inkar kılgan kişinin kafir diyen bolsa mu? Ama bu ayet Allah bergen nimetinin şükürsünü ada kılmagan. İlim bergen bolsa ilim arkalık onu ilimninki hakkını ada kılmagan. İman bergen bolsa imanның taqazzaları bilen yaşamagan. İqtisad bergen bolsa iqtisad arqılıq cemiyetiga Allah Taala ko'rsatgan yo'lliği hajlamagan va o'g'liga sarf qilmagan musulmonlar har kunlarda qolgan bolsa uningdan qutuldirish uchun uning haqqini bermagan kishilar ana ular zolim deb Alloh bayon qildi. Zolim desa davomli musulmonlarning yurtidan qo'g'lab chiqargan ya uğan, tilg'an bunda kishi emas. Zalim haqqni o'zining joyida qo'ymasdan boshqa joyga bergan qo'ygan kishilar zolim aziz birodarlar. Alloh taolo bu yerda mana qo'lida iqtisod turib iqtisodini hajlamagan kishi zolim, ilm bor turib ilmni yoymagan kishi zolim, avlod bor turib avlodini haq yo'lda tarbiyalamagan kishi zolim, ojiz musulmon turib uni qutuldirmagan kishi zolim deydi Alloh taolo bu yerda.
Demek aziz Müslümanlar, Allah subhanahu ve taala bizge bu ayet-i kerime orqali bir yo'lni sizib berdi. O yo'l nima o desa, aql kishi, aqli bor inson shundoq bir xatar, ig'ir kun kelishdan burun o'zini qutqizishga uringan, o'zini o'ylagan va o'zi undaq ig'ir kunga tushib qilishning oldida cho'qim o'zini qutuldirishning barliq chora amallarini qilgan kishi mana bu aql dedi Alloh taolo. Allah subhanahu ve taala hammamizni bu nidoga uyg'un yashag'ili, bu nidoning talabiga amal qilg'ili, bu nidoga muvofiq hayot kechirg'ili nasib bo'lsin. Allah subhanahu ve taala her bir kishini o'zining jamiyati, jamoati oldidagi mas'uliyatlarini ado qilg'ili nasib bo'lsin. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.